Kimdir bloger deydi, kimdir mashina sotadi deydi. Men o'zim hozir kunda Ziyoratda ikkita savol bor edi sizga. qiyin emasmi? Yo'q, qiyin emas. Qani berib ko'ring. Yoshligingizda kim bo'laman deb orzu qilgansiz? Voy, yoshlikka qaytarib yubordingiz. Qiyinligini qarang. To'xtang, mana shu savolga chekda she'r esimga tushib ketish yoshlikda yetardi. Bo'lay desang bog'bon, yo vatanga posbon, yo osmonda uchuvchi, yo dengizda suzuvchi, nimaiki qilsang qilak, bariga o'qish kerak deyishardi. Shunaqa aytardik-da. Yoshlikdachi to'g'risi qanaqa qilib turib boyib ketishni xohlardim-da, chunki oilamni mana shu oddiylik, kambag'allikdan qutqarishim kerak deb hisoblardim-da. Keyin bilib yetdimki, nafaqat o'qish kerak, nima soha bo'lsa ham o'sha sohani mukammal ilmini o'qish kerak. Farqi yo'q. Somsachi bo'lasizmi, malar bo'lasizmi, dehqon bo'lasizmi, farqi yo'q. Xullas, yoshligimda aniq bir narsa bo'laman deb o'ylamaganman, chunki ko'p sohalarni ko'rgan ekanman. Hozir kim bo'lib ishlayapsiz? Kimdir bloger deydi, kimdir mashina sotadi deydi. Men o'zim hozir kunda sotuvchi deb hisoblayman. Ya'ni sotaman. Ham mashinalar sotaman, ko'pchilik misol biznesmenlarning mahsulotini ham anaqada reklama qilib sotib berishga yordam beraman. Sizni kim bo'ladi deb o'ylashgan? Yoshligimdan katta odam rahbar bo'ladi deyishardi. Ana o'qituvchilar ham rahbar bo'ladi yurishardi. Rahbar bo'la olmadik-ku, lekin sotuvchi bo'ldik. Mana shunaqa. Sizni taniyotgan, kuzatayotgan, o'sib ketayotgan yoshligiga ikki og'iz maslahat. Boyga gap, nima soha qiziq, ha? O'shani ilmini yaxshilab o'qing, tamom. Kuchayib ketaverasiz o'zidan o'zi. Aytishardi, pul sani orqangdan quvvatdi. Mana dam olishga chet elga ketsam ham, orqamdan pulli quli yuribdi. Ya'ni o'sha yerda ham reklama chiqyapti. O'sha yerdan turib mashinalar arzon qilaman bundoq qilib. Quli yuribdi qayerda bo'lsa. Alloh bermaydi. Chunki o'sha sohani maksimum harakat qildik, yaxshi qilishga. Mashina sotadiganlar ko'p, lekin nimasidir o'zgartirdik, boshqacharoq qildik, nimasidir yaxshiroq qildik. Tamam, xullas, sohangizni yaxshiroq qiling, farqi yo'q nima soha bo'lsa. Bloger bo'lish shart emas. Yoshligingizda kim bo'lishni orzu qilgansiz? Kommentariyada yozib ketamiz. Podpiskani unutmaymiz. Ya'ni yozib bering. Kimdir bloger deydi, kimdir mashina sotadi deydi. Men o'zim hozir kunda Ziyoratda ikkita savol bor edi sizga. qiyin emasmi? Yo'q, qiyin emas. Qani berib ko'ring. Yoshligingizda kim bo'laman deb orzu qilgansiz? Voy, yoshlikka qaytarib yubordingiz. Qiyinligini qarang. To'xtang, mana shu savolga chekda she'r esimga tushib ketish yoshlikda yetardi. Bo'lay desang bog'bon, yo vatanga posbon, yo osmonda uchuvchi, yo dengizda suzuvchi, nimaiki qilsang qilak, bariga o'qish kerak deyishardi. Shunaqa aytardik-da. Yoshlikdachi to'g'risi qanaqa qilib turib boyib ketishni xohlardim-da, chunki oilamni mana shu oddiylik, kambag'al